Şu Avrupa futbolu ge, toprak taklit kıladı desek bu arada hazır yakışı imkaniyet Buxoro'da. Vafta gol! Behzod Shamsiyev! İsoqov o'rniga to'pni darvozaga kiritib yubormoqda. Yana takroran ko'ramiz. Chap qanotdan Abduhamidovning uzatmasi biroz kuchsizdek tuyulgan edi va İsoqov ulgurmayotgan edi. Biroq kutilmaganda Shamsiyev ajab emas. Xo'sh, ofsayt yo'qmi? Ofsayt qayd etilmadi. Imkoniyat Isroilovdan ajoyib uzatma. Zarba va darvoza bor! Yo'ldosh futbol jamoasini muqarrar goldan qutqarmoqda Abduhamidov. Juda ham aqlli o'yin ko'rsatyapti Buxoro ham. Va mana imkoniyat yana Buxoroda zarba va darvozabondan ikkinchi seyf. Yo'ldoshov bu safar ham qutqardi. Va mana imkoniyat bo'sh hududlar bor ana endi. Va qarang, birga bir vaziyat Olimpikda. Va darvozabon Qobuljonov ana endi o'z jamoasini qutqarmoqda. İkinci bo'lim to'lig'icha darvozabonlarga atalyapti. Qanday ajoyib vaziyatdan hozir Abdumannonov foydalana olmadi. Birga bir vaziyatga olib chiqqanida vaholanki jamoadoshi uni. Yo'q, yo'q, bu Jo'ra Qo'ziyev bo'lgan ekan. Abdumannonov emas. Otabek Jo'ra Qo'ziyev hozir hisobni tenglashtirish uchun ikkinchi taymdagi eng xavfli, eng qulay imkoniyatdan foydalana olmadi. Endi yana bir imkoniyat. Zarba va noaniq. Yana Jo'ra Qo'ziyev va yana gol emas. Yana xato, mana imkoniyat Buxoroda. Himoyachi aldab o'tyapti va yiqildi. Lekin to'p ko'ynaldi. To'p ko'ynaldi demoqda hakam Qosimov. Qarang, hozir birinchi harakatni to'g'ri qildi. Himoyachi aldadi. Ikkinchisi ortiqcha bo'lib qoldi menimcha. Takroran ko'ramiz. Mana bir, ikkinchisi mana bu. Ikkinchisi ortiqcha bo'ldi va to'p ko'ynagan ekan chindan ham Shamsiyev. O'tgan o'yinda ham Kapadze aytib o'tgan edi, biz raqib jarima maydonigacha kelgunimizcha yaxshi o'ynayapmiz. Biroq undan yog'iga muammolar kuzatilyapti deganda, bu hozir mana imkoniyat. G'iyosov, G'iyosov! Muhtimalar qilib tashladi hozir G'iyosov. Penalti belgilanishi mumkin edi, biroq hakam qoida buzarlik ko'rmadi bu vaziyatda. Qanday texnika, qanday dribling edi bu? Hozir Messiga aylanib ketdi Muhammad Ali G'iyosov. Qayerdan u to'pni olib kelganligiga e'tibor qarating. Mana 1, 2, 3 3ta himoyachini aldadi va keyin darvozabon menimcha topga emas, balki G'iyosovning oyog'iga tegingan edi. Mana qarang, topga ulgurmagan edi. Endi 100% hujumchi birga bir vaziyatga chiqib ketishi mumkin edi. Jo'ra Qo'ziyev tayyor edi bunga. Jo'ra Qo'ziyev bo'lsa albatta bu, Mirsaidov ham bo'lishi mumkin, chunki ana endi esa Buxoroning hujumi va hisob 2-0. Hujumga berilib ketib qolgan Olimpik jamoasini Buxoro mana shunday tarzda jazolamoqda. Abduhamidov bugungi uchrashuvning menimcha eng yaxshi futbolchisi deb topilish kerak. Qisqa vaqt ichida Timur Kapadze yaxshi jamoa shakllantirdi. Qol qolish kerak. Hali bu jamoa tajriba oshirgani sari shubhasiz yanada xavfli klubga aylanib borishi aniq. Va bo'ldi. Bu uchrashuv o'z yakuniga yetdi, qadrli muxlislar. Buxoro jamoasi juda ham aqlli o'yin ko'rsatdi. Balki o'sha penalti borasida turli xil bahs bo'lishi mumkin, lekin ikkita gol urdi. Buxoro ikkinchi gol urganligi yaxshi bo'ldi o'zi uchun. Endi uzoq borsa o'sha penalti belgilanganda 1-2 bo'lardi deb albatta ular javob qaytara olishadi. Bu g'alaba bilan Buxoro muxlislarini albatta tabriklaymiz va sizlarni Pro Liga o'yinlarini doimgidek o'sha Futbol TV telekanalida kuzatib borishingizni tilab qolamiz. Ana mana shu parlada demak translyatsiyani yakunlaymiz va futbol studiyasini mana bu uchrashuvdan keyin tomosha qilishga barchangizni taklif etib qolamiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.